Hurmatli obunachilar, eski tunnelni yonidagi magazinga keldik. Magazindan bir ko'rsatib o'taman. Eski tunneldan o'tib, ina center, ina mana shu magazinga kelib, telefonlarni bemalol xohlasalar, yana 14si bor, yana 16 bor, Redmi A5lar bor, ina ko'rib turganlaringizdek bemalol kelib, sizlar xohlagan narxda olib ketishlaringiz mumkin. Bir dona like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar deb umiddaman. Ina faqat qisqa-qisqa video olib turibman, noto'g'ri tushunmaysizlar deb umiddaman. Ina bemalol ko'raverasizlar. Ina telefonlar. Bu yoqqa qaraveradigan odam bormi? Narx tanishtiradigan? Ina hurmatli obunachilarim, bir Redmi'lar bu yoqdagilar necha so'mdan? Ish birinchi qatardagi. Redmi'larimiz 1 million 100 dan boshlanadi. 1 million 100, keyin 1 million 700, 1 million 815lar. Infinixlar shunday 1,5 dan boshlanadi. Bu yerda Tecnolar ham shunday 1 million 400 ming so'mdan boshlanadi. Tushunarli. Bu telefonlar 1 million 100, 1 million 200 dedingizmi? 1 million necha dedingiz? Qaysi? Bu. 1 million 700. 1 million 300 dan bular ham mana kelib, xohlagan telefondan kelishtirib olib ketishlar bo'ladi. Yana bu yerda yana o'yinlar uchun kerakli narsalarimiz ham bor. Hammasi shu do'konda jamlangan. Kelib olib ketaverasizlar. Yana ajoyibgina telefonlar ham yana bor. Kelib ko'rib, bemalol olib kelsanglar bo'ladi. Boltaboy Abdurimov bloger nomidan keldik desanglar, kelishib, xohlagan telefonlarni xohlasangiz Redmi A5, 16 Pro, xohlasa yana Infinix bor. Bemalol kelib olib kelsanglar bo'ladi. Bir dona like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar deb umiddaman. Video chiqishda davom etadi. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar.